Assalomu alaykum, hammaga xayrli kech. Men hozir sizlarga zo'r narsani ko'rsataman. One Week Miracle, ya'ni bir hafta ichida sehrgarlik siri deb nomlangan kompleks vositalarimiz. Bu o'zim ishlatayotganlarim. Bu ko'z atrofi va lab atrofiga bo'ladigan krem, ajinlarni ketkazuvchi, bir haftada ta'sirini sezadigan kremimiz. Haqiqatdan zo'r ekan, o'zim ishlatyapman. Mana bu ночной kremi, tunda ishlatdim. Mana ночной kremi. Mana bunisi esa ko'z atrof, bu zardobi. Mana serum, zardob. Birinchi mana shu zardob, toza yuzni, yuzga zardobni surtamiz массажный liniyalar bilan va undan keyin mana bu tunda ночной kremini surtamiz. Kunduzgida esa, ertalab esa mana bu kunduzgi kremini surtib olamiz. Bu kunduzgi kremi, bunisi kechki kremi. Mana bu keyin ko'z atrof kremi. Ko'z atrof kremini ham tashqaridan ichkariga qilib, массажный liniyalar bilan surtamiz. Bir haftada ta'sirini bilasizlar. Faberlic kompaniyasini ajoyib mahsuloti, zo'r. Sizlarga ham ishlatishni tavsiya qilaman.